Assalomu alaykum qizlarjonlar. Sizlarga YouTube'da video joylashni o'rgatmoqchi edim. Mana YouTube kanalimiz. Kanalga kirib olamiz. Mana kanal. Bu yerda men Rizo darsini joylamoqchiman. Уже Rizo darsini 9-sini joylashim kerak. 8taga keldi. Rizo darsi yopiq silka qilib joylangan. Mana ko'rsangizlar ham bo'ladi, yopiq turibdi. Ya'ni faqat o'zimiz ko'ra olamiz buni. Tashqaridagi odamlar ko'ra olmaydi. Mana bu yerda esa ko'rgan bo'lsangizlar qo'rquv pul degani ochiq turibdi o'zi. Globuschani rasmi bilsa bo'ladi. Va bu kanalga mana monetizatsiya yoqilgani uchun dollarchani belgisi ham yashil bo'lib turibdi. Ya'ni bu videolar pul ishlayapti degani. Faqat yopiq bo'lgani uchun biz o'zimiz yopib qo'yganmiz. Ko'p pul ishlamaydi. Chunki prosmotr kam bo'ladi. Aynan ochib qo'yganimizda ko'p pul ishlaydi. Lekin bu yopiq dars bo'lgani uchun yopib qo'yganmiz. Endi sizlarga hozir o'rgatishim kerak video joylashni. Mana bu pastdagi plus tugmasini bosib olamiz. Mana bu yerdan videoni tanlaymiz. Mana videoni tanladik. Salbiy vaziyatlardan chiqishning mo'jiza. Undan so'ng bu yerda biz obloshka qo'yishimiz mumkin. Obloshka qo'yish uchun mana bu chetdagi pluschani bosamiz. Mana video ustidagi plusni bosganimizda bizdan so'rayapti. Ya'ni rasm tanla deb. Men obloshkani tanlab olaman. Bu 9-dars bo'lgani uchun mana shuni tanladim. Mana vibratni bosadigan bo'lsam, mana yuzida qo'yildi obloshkasi. Endi mana bu joyiga biz nomini yozib olamiz, darsni. Rizo. Mana Rizo 9-dars. Mana bu yopiq turibdi. Ограничение dostуp bo'lib hech kim ola olmaydi. Lekin buni o'zimiz baribir o'zimiz olishimiz kerak. O'shaning uchun buni faqat silka orqali ko'riladigan qilamiz. Ya'ni открыть qilmaymiz. Birinchisini bosadigan bo'lsam, hammaga ko'rinadi, открыть bo'ladi. Ikkinchisini bosadigan bo'lsam, bu faqatgina sizlarda ko'rinmaydi. Bu monetizatsiya yoqilgan kanallarda bo'ladi, ya'ni faqat sponsorlarga ko'rinadi degani, lekin buni tanlamaymiz. Sizlarda bu bo'lmaydi, faqat 3tasi bo'ladi. Mana silka orqali доступ по silkani tanlayman. Sizlar ochiq qilib qo'ymoqchi bo'lsangizlar, открытini tanlaysizlar. Mana orqaga qaytaman. Mana ko'rgan bo'lsangiz, доступ по silka bo'lib qoldi. Xuddi shunday qilib tanlanadi. Bu yerda va загрузитni bosamiz. Mana endi bu tushyapti. O'zi aylanib 100% bo'lganda tushib bo'ladi. Kutamiz. YouTube'ga uzun videoni tushishi ozgincha qiyinroq vaqtni oladi. O'shaning uchun tushundingizlar deb o'ylayman. Bu yo'lga o'zi tushadi, tamom. Sizni hech qanaqa harakatingiz kerak bo'lmaydi. O'zi video qo'yiladi. Shortsga bo'lsa, obloshka kerak bo'lmaydi. Shorts videolarni qatorida bo'ladi. Mana shorts videoni ham xuddi shunday qilib tanlanadi. Mana plusni bosiladi. Bu yerdan video tanlanadi. Agar videoyingiz 1,5 daqiqadan, minutdan ziyod bo'lsa, u uzun video bo'lib qoladi. 2 daqiqadan kamroq bo'ladigan bo'lsa, shorts bo'ladi. Mana istagan bittasini mana bunday qilib Ayol shunaqa ekanki, uni yaxshi ko'ring. Ayol shunaqa. Buni ham dalay qilamiz. Mana bu shortsni joylash. Mana shortsda faqat nom qo'yish mumkin, obloshka qo'yib bo'lmaydi, chiqarmadi. Boshqacha chiqaradi. Mana bu доступ по silkadan xuddi hozirgiday ochiq, открыть qilib qo'ysak bo'ladi. Mana открыть silka bo'ladi. Bu yerga nomini yozamiz, masalan, nimadir nomini yozamiz va xohlasak mana bunaqa belgilar ham qo'yishimiz mumkin. Mana inson psixologiyasi, bu oldindan sizni kanalingiz nastroykasida o'zi bor bo'ladi. O'shalardan bemalol tanlasangiz bo'ladi. Mana ko'p qo'yib bo'lmaydi. 100 ta harfdan iboratgacha qo'yish mumkin bu yerga. Qo'yib, undan so'ng mana bu yerda загрузитni bosadigan bo'lsak, albatta bu joylanadi. Lekin men hozir bu videoni qo'ymoqchi emasman. Shunchaki sizlarga ko'rsatish uchun ko'rsatdim. Qo'ymayman buni. Xuddi shunday qilib загрузитni bosasizlar va aynan video qo'yiladi.